Haqiqatan agar nominal qiymatga olinsa, ya'ni uylarda narxiga nisbatan olinsa, uy joylar narxi tushyapti. Qanchalik tushyapti? Bu qimmat narxdagi uylar, ya'ni 3-4 xonali, zamonaviy ta'mirlangan xonadonlar 20%gacha, byudjet narxidagi xonadonlar narxlari 10%gacha tushdi. Endi bu yerda bitta narsani hisobga olish kerak. Uy joylarda narx tushishi uy joylarda sotib olish oson bo'lib qolishini anglatmaydi. Ya'ni endi hamma xohlagan odam uy joy sotib oladigan darajaga chiqib keta olmaydi. Bu nima sababdan tushyapti? Eng asosiysi o'sha iqtisodiy omillar. Bundan bir 2 yil oldin Rossiyadan juda ko'pchilik keldi, uy joylar sotib olishdi, ijaraga olishdi. O'sha davrda tabiiy uy joylarga bo'lgan talab oshdi, narxlar oshdi. Ko'pchilik o'zimizning yurtdoshlarimiz imkoniyati borlar uy joy sotib olishdi, ijaraga berib qo'yishdi, bundan yaxshi daromadlar qilishdi. Bugungi kunda bu bizneslar oldingidek jozibador bo'lmay qoldi. Bu bitta sabab. Undan keyin yana sabablar, poytaxt misolida oladigan bo'lsak, poytaxt oldingidek jozibador emas. Kommunal xizmatlar, svetlar o'chishi endi poytaxtga ham yetib keldi. Oldingidek hamma sharoit bor joy emas poytaxt. Undan tashqari poytaxtda ish topish muammosi ham borgan sari qiyinlashyapti, yashash qiyinlashyapti. Bu degani poytaxtga kelish oldingidek ko'p emas. Bu ham uy joylarga bo'lgan talabni pasaytiryapti.